assalomu alaykum hurmatli talabalar bugungi fanimiz ekologiya va atrof muhit muhofazasi bugungi birinchi mavzumiz ekologiya fanining predmeti bevosita rejalar bilan tanish bo'tadigan bo'lsak birinchi rejamiz kirish ekologiyani umumiy masalalari ekologiya fanni predmet vazifalar rivojlanish tarixi hamda ekologiya ekologiyani boshqa fanlar bilan bog'liqlig'i vazifalar haqida batafsil bugungi onlayn darsimizda tanishib o'tamiz ko'p ekologiya kirish ekologiyaning umumiy masalalari nima o'zi ekologiya o'zi nima deyishimiz mumkin to'g'ri bu ekologiya fani ma'lum vaqt o'tganda biologiya fanining ma'lum bir bo'limi hisoblanib kelgan keyinchalik aholining soni ortib borishi bilan tabiatga bo'lgan ta'sirlarni ortib borishi bilan bevosita atrof muhitni sog'lomlashtirish aholini ichimlik suv bilan ta'minlash ekologik oziq oziq mahsulotlarini ishlab chiqish hamda biologik xilma xil asrash xil iqlim o'zgarish buni bevosita ekologiya fanida ham batafsil aytib o'tishimiz mumkin hozirgi mavjud ekologik muammolar o'z o'zidan kelib qolmagan ya'ni insoniyat ta'sirida yuzaga kelgan bo'lsa bu zarur tadbirlarni amalga oshirish bir qancha konvensiya konferensiyalarn tashkil qilinishi hamda bu jarayonlarning koinot quyosh yer va notirik tabiat bilan bo'layotgan munosabatlarni aytib o'tishimiz mumkin darhaqqat quyosh yulduz va ularni to'plamlari galaktika deb nomlangan bo'lsa hozirgi kunda koinot bu bizni o'rab turgan olam ya'ni tartibga solingan kosmos hisoblanadi ya'ni hozirgi zamon fan onoti taxminan 10-15 besh milliard yil oldin katta portlash natijasida paydo bo'lgan hisoblansa ona sayyoramiz yerda hayotning mavjudligi eng buyuk mo'jizalardan hisoblanadi darhiqat ya'ni biz yashab turayotgan to'qqizta sayyorani ichida yer sayyorasini olamshuvul mo'jizalarga boyligini bevosita ko'rib o'tishimiz mumkin va tiriklik uni ta'minlovchi notirik tabiani asrash har bir insonni burchi ekanligini yana bir bor ta'kidlashimiz mumkin bevosita aytadigan bo'lsak tamiat tabiat va jamiyatning o'rtasida agi ya'ni inson va jamiyat o'rtasidagi munosabatlar tabiat bilan o'rtasidagi munosabatlarni biz beshta ijtimoiy ekologik e, bosqichlarga ajratishimiz mumkin ya'ni bu birinchi bosqichi ibtidoiy bosqich ya'ni insoniyat uzoq e, uzoq vaqt davomida insonlar tayyor mahsulotlardan ya'ni e, o'rmonlardan e, bog'lardan ya'ni tabiatdan e, mevalarni termochlab terib hayvonlar bilan bevosita foydalanish insonlar e, tabiiy oziq ovqat sharoitlariga foydalanishgan ya'ni xullas qilib aytganda insoniyat tabiat hech qanaqa zarar keltirmagan holatda foydalangan keyin o'ttiz ming yillar orasida asta sekinlik bilan ov qurollar shakllana boshlagan e, hayvonlarni ov qilish jarayonlari takomillashib borib bu ibtidoiy bosqich ta'sirini yuritiladi ya'ni bevosita ko'radigan bo'lsak suratlarda mana ibtidoiy davrda insonlarni shakllanishi ya'ni tabiatga hech qanaqa zarar keltirmagan holatda hayvonlarni ov qurollarni shakllanishi hayvonlardan foydalanishi yovvoyi o'simliklarni foydalanib kun kechirish holatlari bo'lgan bo'lsa sekinlik bilan bu jarayonlik asta sekinlik ikkinchi bosqich ya'ni bu agrar bosqich deb yuritiladi ya'ni bu bosqichda o'n ming yil oldin oziq ovqat yetishmasligi tabiiy jarayonlarni o'zgarish ta'sirida yanayam tabiiy resurslar kamaya boshladi bevosita yer yuzida aholi soni 50 million kishi bo'lgan o'sha şey, ya'ni ibtidoiy davrdan keyin dastlabki antik shaharlar rivojlanib boshlagan madaniyat rivojlangan o'simlik va hayvonlarning hayot tarzi yashash sharoitlari ularni iqlimlashtirish sonni o'zgarish haqida dastlabki bilimlar mana bu eramizdan e, avvalgi asrlarda qadimgi rim va yunonistonda vujudga kelgan bu davrga kelib tabiatda bo'lgan munosabatlar uni asrash avaylash e, o'rmonlarning kesilishi cho'llanish jarayonlari asta sekinlik bilan и yuzaga kelish jarayonlari lekin antropogen ta'sir natijasida ayrim hududlarda cho'llanish holatlari yuzaga kelib ya'ni insoniyat o'simliklarni madaniylashtirish ya'ni o'zini manfaatini ko'zlash holatda tabiiy resurslardan foydalanish jarayonida agrar bosqich deb yuritila boshladi ya'ni bu suratlarda ko'radigan bo'lsak mana insoniyat ya'ni ibtidoiy davrdan keyin ya'ni eramizdan avvalgi davrlar rim yunoniston davrlarida ekologik bilimlar shakllanish davrida agrar sohada insoniyat o'zi yovvoyi holda bug'doylar o'simliklarni madaniylashtirgan hayvonlarni qo'lga o'rgata boshlab o'zini manfaati uchun noyob turlardan keng foydalanib kelish davri bo'lgan endi o'rta asrlarga kelib aholi soni besh yuz million kishidan bo'ladigan bo'lsa yuqorida aytganimizdek ellik million deydigan bo'lsak o'rta asrlarga kelib aholi besh yuz million kishidan oshgandan keyin o'rta osiyoda dastlabki ekologik bilimlar vujudga kelgan ya'ni yevropa uyg'onishida davrida ekologik bilimlar rivojhlangan ya'ni o'n sakkizinchi asrning oxirlarida bir ming yetti yuz sakson to'rtinchi yilda bug' mashinasi ixtiro qilina boshladi ya'ni texnika savri ya'ni industrial tarixdagi industrial bosqich rivojlandi telefonlar paydoli rivojlana boshladi bug' mashinalari ixtiro qilina boshladi inson xilma xil tabiiy resursdan foydalana olish usullari vujudga kela boshladi o'n to'qqizinchi oxirlariga oxirlariga kelib esa aholi soni bir milliard kishiga yetganda tabiiy resursdan qazib olish ishlash hajmi ortib boshlayvergandan keyin ayrim o'simlik hayvon turlari yo'qolib bora boshladi atrof muhitning ifloslanishi kuchaya bordi ya'ni o'n to'qqizinchi asrning ikkinchi yarmida jamiyat tarixida texnogeen bosqich rivojlandi mana suratda ko'rib turganimizda 1784 yil ilk bora insoniyat tomonidan bug' mashinalarini ixtiro qilinishi natijasida ya'ni bug'dan chiqayotgan bug' bilan yuradigan poyezdlar bug' mashinalari ixtiro telefonlar asta sekinlik bilan bevosita atmosfera havosiga ham zarar ta'sirlari shu davrlardan boshlana boshlagan mana bu endi bu qishloq xo'jaliklarida bevosita transportlardan foydalanish ya'ni bug'doylarni o'rish takomillashtirilgan davrda bu industrial ya'ni texnogen davriga ham to'g'ri keladi ya'ni insoniyatning rivojlanib borish davri hisoblanadi Xo'p, ekologiya o'zi nima ba'zilardan so'rasangiz ekologiya o'zi nima deydi ekologiya terminini bir ming sakkiz yuz oltmish oltinchi oldum yil ernest ge nemis olimi ekologiya faniga asos solgan ya'ni ekologiya vujudga kelishi qanday yuzaga kelgan ya'ni charliz davrin hammaga tanish bo'lgan evolyutsion ta'limotda asoschisidi bevosita asarlarda katta rol o'ynaydi ekologiya alohida fan sifatida 20 asrning boshlariga kelib shakllandi dastlab o'simlik va hayvonlar ekologiyasi ularning yashash tarzi inson ekologiya iso ijtimoiy ekologiya bevosita vujudga kela boshladi yigirmanchi asrlarda tabiat va jamiyat munosabatini o'zaro munosabatlari asosiy mineral xom ashyo resurslaridan foydalanish isrofgarchilikili o'zlashtirish noxush ijtimoiy siyosiy ekologik oqibatlar yuzaga kelgandan keyin ekologiya fani yanayam optimallashtirish davrida keladi yigirmanchi asrning ikkinchi yarmiga kelib hayot shunchalik hayot sharoitlarni yaxshilashi fan texnika rivojlanish davrida ya'ni aholi sonining keskin oshishi demografik portlash yuzaga kela boshladi mana ko'rib turgan suratlarimizdek ekologiya fanning asoschi ernest gikl nemis olimi o'zini organizm morfologiyasi asarida bevosita ekologiya asos solgan bo'lsa hammaga tanish bo'lgan biolog tadqiqotchimiz Charles Darwinni ham ko'z oldimizga keltirishimiz mumkin Xo'p, inson kosmosga chiqib ya'ni eng oxirgi bosqichimiz qaysi deyishimiz mumkin Darhaqiqat, eng oxirgi bosqichi bu mosfera bosqichi hisoblanadi insoniyatni hozirgunda qadam yetmagan joylar deyarli qolmadi desak ham mubolag'a bo'lmaydi inson kosmosga chiqib oyni zab etdi jamiyat naqnosfera ya'ni aql e, qobig'i bosqichiga o'ta boshladi hozirgi kunda bilasizlar hozir hammasini texnologiya axborot texnologiya davrlariga ham e, deb aytishimiz mumkin sayyoramiz hayot qobig'i biosferaning barqarorligi jiddiy putur yetdi o'rmonlar maydonini qisqarishi cho'llanish turlarni sonining keskinlik bilan kamayib ketishi e, muhitning kuchli ifloslar avj olish bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillarga to'g'ri kela boshladi nima uchun aynan chunki aholi soni ortishi bilan u o'z manfaatini ko'zlagan holda tabiiy resurslardan oqilona foydalanmaslik o'rmonlarni kesilishi hayvonlarni ovlashi oziq ovqat sifatida dorivor sifatida turli xil manfaatni ko'zlagan holda insoniyat 60 yillardan boshlab tabiatga juda ham kuchli inqiroz ko'rsata boshladi ya'ni buni oldini olish uchun nima ishlar qilindi deyishimiz mumkin Dar haqiqat, ya'ni rivojlangan davlatlarda qonunlar ekologiya qonunlar qabul qilindi konvensiyalar konferensiyalar hamda bitimlar tashkil qilindi davlatlararo bular shug'ullanadigan ekologiya fani yanada ham alohida fan sifatida ahamiyat ega kasb etganini ta'kidlashimiz mumkin yetmishinchi saksoninchi yillarda ekologiyaning g'oya va ba, muammolarini barcha fanlar ishlab chiqish sohasida kirib borish ekologiyalashtirishni amalga oshirishini taqozo qilishini aytishimiz mumkin xo'sh ekologiya o'zi nima ba'zan yo'llarda ketayotganingizda ba'zi bir ukangiz yoki singlingiz sizdan bexosdan ho'p opa yoki uka ekologiya nima desa ba'zi birlardan savol bersangiz ekologiya bu atrof muhit yoki toza ko'cha atrof muhit tozalik degan xulosa yo'q ekologiya deyilganda ko'chalarni toza tutish yoki suvlarni muhofaza qilish havoni ifloslanishini saqlash tushunilmaydi ekologiya o'zi nima ekologi, ekologi hayot jarayonlarini insonning atrof muhit muammolarini o'ziga xos uslublarda tadqiq qiladigan mustaqil fandir haqiqat chunki biz yashayotgan joyimiz ya'ni ekologiya oiko so'zidan olingan boib uy joy ya'ni yashayapmiz o'sha muhitni insoniyat o'zi yaratadi bu vatanimiz uyimiz bu biosfera hisoblanadi zamonaviy ekologiya metodik asosini tizimini yondashish tabiatdagi kuzatuvlar eksperimen modellashtirishni tashkil qilish ekologiya ham tabiiy ham ijtimoiy fan sifatida keng hisoblanadi endi bevosita aytadigan bo'lsak hozir zamonda ekologiyani mavjud muammolarni o'rganish hal qilishda masalalar ikki xil yondashuvi bor darhiqqat ekologik yondashuvda ikki xil ya'ni birinchisi antropotsentrik yondashish ya'ni bunda ekologik muammolarni hal qilishda deydi insoniyatda yondashuv texnologik choralar asosiy deb ataladi ya'ni insoniyat bevosita shu yaratgan texnologiyalari bilan muammolarni ekologik muammolarni texnologik qudrat yordamida biz bartaraf etishimiz mumkin hal qilishimiz mumkin degan fikrlar texnika qonuniyatlar yordamida biosferani tiklashimiz ekologik muammoni hal qilishimiz mumkin degan yondashuvlar hisoblansa mana bevosita yani, bu suratda ham antroposentrikda insoniyat butun yer sayyorasini o'zi yaratgan texnologiyalar bilan boshqarishi mumkin ya'ni muammolarni hal qilishi mumkin degan yondashuv oldindan ham bo kelgan ikkinchi yondashuvimiz bu ekotsentrik yondashish yo'q deydi tabiatda deydi qonunlarni hisobga olish chunki tabiatdaham o'zini ham o'ziga qonun qoidalari bor mavjud tabiiy e asl holda saqlab qolish ustuvor vazifa hisoblanadi ya'ni har qanday texnika ham vaqti kelganda shu biosferada bo'layotgan o'zgarishlarni himoya qila olmaydi biosferada mavjud bogiqlarni buzilishi texnik yechimlar yordamida tiklab bo'lmaydi ya'ni insoniyatning taraqqiyot ekologik imperativ tabiat qonunlariga bo'ysunish talab bilar darhaqiqat biz bevosita tabiat qonunlariga bo'ysunamiz shu ikkita yo'nalishdan bevosita ikkita ta'sirida antroposentrikda insoniyatni bevosita o'zi yaratgan texnologiya bilan butun sayyorada o'zgaradigan texnik yordamida hal qilishimiz mumkin degan xulosalar bo'lsa ekosentrik yondashchilar esa yo'q ya'ni biz tabiatning bevosita qonunlariga bo'ysunishimiz kerak ya'ni imperativ ekologik imperativ hisoblanadi xo'sh endi bevosita aytadigan bo'lsak mana insoniyat ming qilgan taqdirda ham tabiatda bor narsa yo'q bo'lmaydi yo'q narsa bor tabiat o'zini o'zi tiklash xususiyatiga ega hozirgi kunda bevosita aytadigan bo'lsak ma'lum vaqt biz tabiatni tinch qo'yadigan bo'lsak yo'qolib borayotgan turlar ham kamaytgandan ma'lum vaqtda tabiat ma'lum vaqt qisqa muddatda o'zini tiklash xususiyatiga ega hisoblanadi ekologiya fanini ta'rifini birinchi marta nemis olimi bo yuqoridagi ernest organizmni umumiy morfologiyasi deb nomlangan asarda ta'rif bergan bo'lsa ekologiya uy ya'ni yashash joyi oikos logos ya'ni yashayotgan joyimizni o'rganaman degan ma'noni ladi dariqat siz o'zingiz yashayotgan hududingizni yaxshilash uchun bor resuslarni muhofaza qilishingiz kerak oqilona foydalanishingiz kerak hamma narsa bevosita yashayotgan uyingizdan boshlanadi ekologiya ya'ni ekologiya deganimiz organizmlarni o'zaro tashqi muhit bilan bog'liqligini o'rganadigan biologik fan hisoblanadi darhaqiqat o'simlik bo'lami inson bo'lami hayvon bolami tashqi muhit bilan doim bir biri bilan o'zaro bog'liq hisoblanadi tashqi muhitda bo'layotgan o'zgarishlar masalan global iqlim o'zgarishi yoki yong'inlar turli xil havoni sovib ketishi muhitni ta'siri insonga ham o'simliklkaga ham ta'sir qiladi shu muhitga moslashishga qara adaptatsiya shakllanadi demak ekologiya bu tirik organizm bilan tashqi muhit o'rtasidagi o'zaro munosabatni o'rganuvchi fan ya'ni biolog fan ekologiya hisoblanar ekan ya'ni ekologiya tabiiy uyimizni o'rganish unda bo'layotgan jarayonlar hammasi bevosita kirishi mumkin ekan endi ekologiya bir necha fanlar kompleks iborat bo'lib biologika fanlar kompleksini asosiy hisoblanadi darhal biz yuqorida aytganimizdek ekologiya o'zi biologiyaning bir bo'limi sifatida shakllanib keyinchalik e, inqirozlarni jadallashibh muammolarni ko'payishidan ekologiya alohida fan sifatida shakllandi hozirgi vaqtda ekologiya ma'nosi kengayib ekosistemalar ham deb nomlanadi Xo'p, u bir nechta o'ziga e, e, bo'limlarni olgan bo'lsa sistema deganda de nima ya'ni bir biriga tartlib ta'sir qiladigan va bir biri bilan bog'langan koment butunligi tushuniladi ya'ni ekologiya organizmlar ekosistemalar biosferada bo'lgan obyektlarni o'rganadi demak ekologiya ekosistemadagi bo'layotgan o'simlik hayvonlarni bir biriga o'zaro ta'sirini va komponent bog'langan holatni o'rganadi Populyatsiya, populyatsiya hammaga ma'lumki populyatsiya bir turga mansub individlar ma'lum bir territoriyada tarqalishi biosfera tirik organizm yer fizik muhit bilan hosil qiladigan birlik hisoblanar ekan endi biz aytadigan bo'lsak ekologiya fanni asoslagan olimlardan kimlar bor kimlarni taniymiz deyishimiz mumkin masalan tarixda ham falsafada ham eng buyuk olimlarimizdan dekandolning o'g'li alfos dekandol hisoblanadi u o'zining o'simliklar geografiyasi kitobida issiqlik e, yorug'lik namlik tuproqlarni asoslab o'simliklar yashaydigan muhit klassifikatsiyasiga ta'rif beradi va o'simliklarni turli tarmoqlar bilan ya'ni turli tuproqlar bilan bog'liqligini birinchi bo'lib ko'rsatgan olim hisoblanadi keyingisi darvinning evolyutsiya nazariyasida ekologiya tarixida yangi davrni boshlab bergan hisoblanadi ya'ni yo, a, a, bir ming sakkiz yuz yetmish yettinchi yilda nemis olimi yobus biosinoz tarix terminini fanga kiritgan hisoblansa bir ming sakkiz yuz to'qson beshinchi yilda varmingin tashqi muhit ta'sirida o'simliklarni tarqalishi degan kitobida ham bevosita ekologiyaga oid hisoblanadi ya'ni yigirmanchi asrlarda ekologiya metodlari takomillasha boshladi ya'ni yangi ekologik omillar kun uzunligi tuproq eritmasining reaksiyasi mikromen ta'sirlarini o'rgana boshladi endi yani, bevosita aytadigan bo'lsak umumiy ekologiya rivojlanishida hozirgi kunda o'zimizdachi <impleks> o'rta osiyo mamlakatlaridagi olimlardan <impleks> kimlar hissa qo'shdi degan savol bo'lishi mumkin darhaqiqat umumiy ekologiyani rivojlanishda kashkarov seversov ekolog <impleks> bo'lsa pbyamishe dogel pavlovskiy ekologiya <impleks> entomologiya viktorov danilovskiy gidrobiontlar ekologiyasi haqida vasensev gerbisi bular o'simlik ekologiyasi bo'yicha korovin zokirov serebyakov va boshqa olimlarni katta hissasini aytishimiz mumkin ya'ni o'rta osiyo olimlarini ekolog olimlardan o'zbekiston ekolog kuzatishlarining yana bir asoschi tashkilotchisi bu karovin edi u bir ming to'qqiz yuz o'ttizinchi yilda o'simliklar jamoasi muhitini birgalikda o'rganish kerakligini aytadi ya'ni o'simliklar jamoasini e, bevosita muhit bilan birgalikda ya'ni issiqqa cho'l muhiti bor adir muhiti bor har xil muhitga qarab o'rganishlini kerakligi bunday ilmiy kuzatishlar o'sha davr o'rta osiyo davlat universiteti qoshida olib borilgan bo'lib o'sha davrlarda cho'l zonasi o'simliklar o'rganish maqsadida kompleks ekspeditsiyalar qilingan va karovin va granit rahbarligida cho'l zonasini fitomelerativ e, ishlar olib borish bo'yicha tajribalar olib borgan olimlar hisoblanadi 1950 ming to'qqiz yilda karoin taklifiga binoan botanika instituti burigin rahbarligida ekologiya laboratoriyasi tashkil qilinadi ya'ni bunda cho'l yarim cho'l zonasida o'simliklarni qiroqchilikka moslanishi bevosita muhit bilan o'rganiladi keyinchalik shu laboratoriya grigoryev rahbarligida yuksak o'simliklar kserofilizatsiyasi masalalarida o'rganiladi ya'ni bunda o'simliklarni ekologik klassifikatsiyalarini bevosita berib o'tgan hisoblanadi ekologiya fani boshqa fanlar bilan qanday fanlar bilan o'zaro bog'liqligini aytadigan bo'lsak muhit omillari o'rganiladigan ekologiya boshqa fanlarning metodlardan foydalaniladi darhaqiqat masalan biologiya metodlaridan ularning kimyo meteorologiya iqlimshunoslik tuproq boshqa fanlarning metodlardan foydalanadi hozirgi kun vaqtda ekologiya matematik metodlar ham ko'p ishlatilib kelinyapti ekologiya o'simliklar ekologiyasi bilan bog'liq hisoblanadi ya'ni fiziologiya sohasida ilmiy ishlar qat'iy nazorat sharoitida o'tkazadi ekologiya esa doimiy ravishda o'zgarib turadi tabiiy sharoitda ish olib boriladigan jarayon hisoblanadi darhaqiqat masalan o'n yil yoki o'n besh yil oldingi holat ekologiya holat bil hozirgi ekologiya holati solishtiradigan bo'lsak judayam ko'p farqlarni aytishimiz mumkin bevositan ekologiya jumladan geobotenika bilan ham bog'liq u biogeografiyadan kelib chiqqan bo'lib fitogeografik turlar bilan ish ko'rsa ekologiyk hayotiy formularni o'rganadi ya'ni ularni yaruslar bo'yicha joylashishi yangi turlarni evolyutsion o'rganish uchun palentologiya yoki polenogeografiyani ham iish shart chunki uning kelib chiqishi paleontologik davrlardan qanday fanlar turlari rivojlanishidi tarixini birinchi o'rinda tarixini o'rganish kerak ekologiya sistematika iqtisod huquq va boshqa bir necha fanlar bilan ham bevosita bog'liqligini aytishimiz mumkin endi inson muhitini yaxshilash zarur ehtiyojlarini to'laroq qondirish uchun ekisatsistema mahsuldorligi va uning barqarori oshirish talab etiladhi shu maqsadda quyidagi tadbirlar bajarilishi ya'ni ekologin asosiy vazifalar hisoblanadi bular qaysi biohosil qilish ya'ni sun'iy yaylovlarni hosil qilish bilasizki hozirgi kunda tabiiy yaylovlarimiz borgan sari qisqarib ketish ya'ni cho'llanish degradatsiyaga uchrash holatlari kuzatilyapti qumlarni ko'chishini to'xtatish tuproq eruziyasiga qarshi kurash qishloq xo'jalik ekinini rayon iqlmlashtirish o'simliklni hayvonlarni iqlimlashtirish zarar ko'rinishidan muhofaza qilish atrof muhitdan antropogen o'zgarishni o'rganish muhitni yaxshilash metodikalari qo'llaniladi. biologik rekultivatsiya ishlarini olib borish ya'ni yaroqsiz holatga kelib qolgan yerlarda biologik hamda texnik rekultivatsiyalari yuqori hosildor asosiy o'simlikning optimal zonalarini aniqlash ekologi xavfni aniqlash uni oldini olish tabiatda oz va yo'qolib borayotgan o'simlik va hayvonlarni muhofaza qilish ko'paytirish yo'llarini ishlab chiqish havo va tuproq tozaligini ta'minlash suvning tozaligini asrash ifloslikka yo'l qo'ymaslik biologik xilma xillikni asrash o'simlik hayvon populyatsiyaini sonini boshqarish tabiat va jamiyat o'rtasida muvozanatni buzilishga yo'l qo'ymaslik asosiy vazifalardan hisoblanar ekan demak bugungi mavzumizda bevosita aytib o'tadigan bo'lsak ekologiya fanning predmeti vazifasi unda qaysi olimlar qaysi qanday ishlar qilishi haqida nechta işte, bosqichlar haqida bevosita boz aytgan bo'lsak quyidagi savollarni yozib olasizlar hamda bu savollarga javob olasizlar deganmiz bugungi mavzumiz shulardan iborat keyingi mavzularda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling